gaz amiri bo'yicha bir yaxshilab bir motorlarni bir o'zimiz chiqib qo'yaylik. Silindr qilingan ha bu? Silindr qilingan. Lasetti bilan chopishamizmi? Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana juda ko'p so'ragan ekansizlar 07 ni zo'rlardan ham bo'lsin deb. Akalar hozir talablaringiz uchun eng zo'r 07 ni narxlarini arzonlarini sizlarga ko'rsatib o'taman. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab turish esdan chiqmasin. Yilini chaqa buni. 2008 narxini qancha aytasiz buni? 4000 kam bor. Kraskasi qanaqa ekan buni? Toza. Sakeskalarni qo'yib bo'lgan, balonlari yaxshi ekan. Injektor motor, mashinaga gaz o'rnatilgan aka. Rasxot yo'qmi? Motorlarda hech qanday rasxot yo'q dedilar. Ko'rdingizlar? Mana 07 bozorida mashinadagi eng arzon, eng zo'r 07larni hosilaga ko'rsatishga harakat qilamiz. Pul taka na oke bu? Pul bo'lgan ostasi. Ha, pul top tashalgan. E'lonim qilingan. Foliklar yo'qgan aka. Foliklar. Mashinaning egasi mana shu biroz. Barlar bor. Mashinalar ishlaydi. Ko'nar magnitofon o'rnatilgan. Unda hamma narsa bor. Rasha 50 ming yurgan. 50 ming yurganmi? Aha, 50 ming yurgan dedilar. Zamovich buncha aka. Ki skor degan. 50 ming yurgan ko'rib turibsizlar. Bizning hamkorimiz Sog' savdo tashkaro internet markazini sizlarga Ramazon oyiga bepul dastavka va aksiyalarini e'lon qiladi. Agarda sizda soch soqolingizdan muammo bo'ladigan bo'lsa yoki silbirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq dog'lardan butunlay xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gijja muammosidan bir zumda xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz yoki tez simirib preslaringizni chiqazmoqchi bo'lsangiz, sizlarga Sog' savdo tashkaro internet markazini tavsiya qilaman. Ekranda ko'rib turgan telefon raqamingiz orqali bemalol telefon qilib zakaz qilishingiz mumkin. Shoshiling, bizda aksiya ketmoqda. Bog'o qilishdim aka? Qancha? 3.5 ming ajdanlar deyshtim. 3.5 ming ajdanlar deyshtimi? Ha, yaxshi. Chexollarni qilib qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. Hop. Kameralarni o'rnatib qo'yilgan, ha? Ha. Temir gazlar bilan, ha, 80 TL ekan-da bular. Zapaska balonlar ham bor. Telefon raqami va to'g'risimi aka? Aha. 97 lik. 217. 217. 0530. 0530 ga telefon qila olasizlar. 2000 ga naqd bir oy ko'g variantni beramizmi? 2000 ga. Mana navbatdagi 07imiz ko'rib turibsizlar akalar. Yilini chaqa buni? 2011. 2011 yil ishlab chiqqan. Narxini qancha aytasiz? 4800. 4800 baho qilishdim aka? Qancha qilishdi? Balonlar yangi ekan. 4200 ga beramiz. Kraska? Yo'q, toza kraska. Kraska toza. Zavodda bo'lgan bir batcha kraska. Ha, xullas. Motorlarni ko'rib turibsizlar. Injektor motor. Mashinaga gaz o'rnatilgan. Akkumulyatorlar yaxshi. Motorlar yangiday turibdi, ko'rib turibsizlar. Bu minilmagan shkiliga, aka, yo'q, minilganmi? Minilmagan. Otasi minilmagan, ha? Xo'p, mana chexollarni ko'rib turibsizlar. O'zini zavodsko chexollari i foliklar tashlab qo'yilgan. Qo'l yo'q odam minga? Ha, qo'l yo'q odam minga. Qo'yg'adan olinib qilgan. Qancha yurgan aka bu? 30996 km yurgan, bor yo'q. Gaz balon 80 TL yangi mana. 80 TL yangi. Mashina 80 nasini ham ko'rib turibsizlar. 80 TL temir gazlari bilan bildi. Zapaska balonlar ham mana yangi. Aka buni qancha qilishsa berib yuboramiz? Kelishamiz. Kelishamiz. Telefon raqamingizni aytib o'ring. 93. 93li. 497. 7051. 7051 ga telefon qila olasizlar. Baxtiyor akaga. Mana navbatdagi 07imiz ko'rib turibsizlar. Aka buni yilingizcha 2012 yil narxini qancha aytasizlar buni? 5000. Baho qilishdimi? 4000 qilishdimi? Kraskasi qanaqa buni? Toza, ha? Kraska toza, motorlarni ko'rib turibsizlar, injektor motor.
Moshinaga gaz o'rnatilgan. Motorlari yangi deb turibdi, hech qanday rasvati yo'q. Balonlari yangi ekan. Sharatnoy kraskadagi so'ragan akalarimiz bordi. Uzun zavodga chexollar, poliklar tashlab qo'yilgan, ko'rib turibsizlar, barlar yo'q, rushnoylar hammasi ishlaydi, yangi. 68915 km yurgan, bor yo'g'i. Endi bu 5000 dollar atishyapti, bu narxi hammasi kelishilgan holatda. Zamonlarga narsalarni yopishtirib qo'yishgan. Telefon raqam, hozirgi telefon raqam bemalol 497 7051. Bu telefon qilishaveradi. Narxini sal qimmatroq degan akalarimizga buni hammasini o'zini hobbisi bo'ladi. 07 ga qiziqadigan odamlar bor. Kimdir Nexia, kimdir Damas'ga qiziqadi. Bu narxi hammasi kelishilgan holatda. Telefon raqam shu ishlaydi. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Mana, hurmatli obunachilar, mana navbatdagi Jiguli'ngiz ko'rib turibsizlar. Keling, chaqa buni. Ha, mana internetga chiqib ketdingiz. 86-yil ishlab chiqilgan, ha? Narxini qancha aytasizlar buni? Balonlari olib olib tinch bo'lsin. Internetga Rossiyada o'shaman aka-ukalar bo'ladigan bo'lsa, salom aytib qo'ying. Xo'p. O, motorlarni ko'tursizlar. 06 ga ejektor motorlarni qo'yilgan. Temir gaz o'rnatilgan, akkumulyatorlarning holati yaxshi. Rasvati yo'q motorlarda? Yo'q. Motorlarda hech qanday rasvati yo'q. To'g'ri. Audi sidinalar qo'yilgan. Audi sidinalar? O, sidinalarni ko'rib turibsizlar. Audi'ning sidinalaridan qo'yilgan. Lacetti barlarni qo'yilgan. Rushnoylar hammasi ishlaydi. Magnitofonlarni o'rnatib qo'yilgan. Saksantali mi aka bu? Ha, saksantali. Ho, kalpaklar hammasi bor. Kulishlar. Rossiyadagi avtomobil. Ha? Bu qachqari bor. Bular bor. Majigarmi bu, nima? Bir gazdan berib qo'yinchi, bir yaxshilab, bir motorlarni bir o'zini ishtirib qo'yaylik. Oxirgi narx qancha berib yuboramiz? Ha, oxirgi narx. 3000. Xo'p, telefon raqamingizni ayting. 345-08-05. 345-08-05. Kodi nechili? 91-li. 91-li. Shu raqamga telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, mana navbatdagi Jiguli'ngiz ko'rib turibsizlar. Srochni sotilgan, uka to'g'a pul kerak, qo'yib yubor dedilar. Aka, buni narxini qancha aytasiz? 25 million aytibdi. 25 million aytasiz, o'tib berasiz, ha? Baho qilishdimi? Haq. Qancha qilishdi? Qilishdi-da. Hop. Balonlarni ko'rib tursa, 13 balonmi? 13 balon, sakaziskalarni qo'yib qo'yilgan. Hop. Mashinaga lyuklarni o'rnatilgan. Mana mashinaning ichki o'ynak ko'tarishlarimiz elektroniki. Chexollarni hammasini ko'rib turibsizlar. Aha, rushnoyla ishlaydi-da. Lasette, magnetofon kolonkalar udar. Magnetofon kolonkalar udar, ko'rib turibsizlar. Buni motorlarni ham bir ko'rsataylik endi. Sizlar vaqtdan bir varada, silindr qilingan-a bu? Silindr qilingan. Lasette bilan chopishamizmi? Chopishamiz, bormi? Ha, bordi. Yutug'iga chopishamiz. Glyushitrlarni ham bir ovozini cho'q, gaz bosib yuboringchi. Silindr qilingan, ko'rib turibsizlar. Qiziqqan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Telefon raqamini aytib bering, aka. 91-li. 91-li. 364. 364. 94-94. 94-94. Telefon qilaverasizlar bemalol. Mana, hurmatli obunachilar, navbatdagi Jiguli'ngiz ko'rib turibsizlar. Yili necha aka buni? 88. Narxini qancha aytasizlar buni? 24 million. 24 million, ha? Motorlarni ko'rib turibsizlar, 11 motor. Mashinaga gaz o'rnatilgan, akkumulyatorlari yaxshi, rasxoti yo'q motorlarda, avtomobil narsa emas. Balonlarning holati yaxshi ekan.
Xo'p, o'zining zavodiga chexolda poliklar tashlab qo'yilgan. Ruchnoyli ishlaydi. Mana ko'rib turibsizlar mashinani. Xo'p. ۹۰ نمبر دیگه هم بند دکمنت خانه قبول داده. تیمر گاز داره بنا. ۸۰ تلیم بو؟ ۸۰ تلی. زپاس که بود ولی هم بور خواسته. با خوکلش دیدی زاکی؟ خوب. تلفن رقم میزه تو رسمه؟ ۹۰ برلی. ۳۴۷۸۰۶۶۹. ماشین رقم یه بیم نال تلفن کلا ورسله. Mana pul topar Kia Bongo'dan qiz so'ragan akalarimiz bo'ladigan bo'lsa, nechta pul atasiz buni? 12 ming. Pul yilichi? 2013-yil. Kraskalar qanaqa? Toza. Toza. Nechta tonni yukoladi bu? 3 tonni yukolaveradi. Mana kuzovni ham ko'rib turibsizlar. Nilonim qilingan. Poliklar yo'q ekan. Mana barlari ko'rib turibsizlar. Yurgani qanaqa buni? 213 ming yurgan, ha? Bunda konditsioner, panditsionerlar bormi? Bor. Konditsionerlar hammasi bor, ha? Konditsioner bor. Akkumulyatorlar mana ko'rib turibsizlar. Mana. Kia Bongo. Telefon raqamingizni aytasizmi? 492 43 hududingizchi? 93 93-li. Mana navbatda Kia Bongo'imiz ham akamizga qaradi. Xo'p, to'rtta yilning ikki aka bo'ldi. 2012-yil sharfiga narxini qancha aytasiz? Narxini 11 ming etib beramiz. 11 ming etib beriladi. Kraskalari qanaqa buni? Kraska top-toza. Kraska toza. Modelga 200. Mana bo'lsa chiqib salonlarni ko'rinchi. O'nak o'tarishlarimiz hammasi elektroniki. Lelonimni qilingan. Xo'p, mana sizlarni ko'rib turibsizlar hammasini. Konditsionerlar hammasi bor aka. Magnitofonlar hammasi ishlaydi. Aerobak, monitor, bolobatda hammasi monitor yo'q-ku, aerobak bor. Aerobak bor. Probek qanaqa dedingiz? Probek 209 ming. 209 ming yurgan. Ammo mamonatdan onasi o'tmayman mana. Mashina zamonida qism bo'lsa bir yo'l. 2012. Ha, bolonlarni nasi qilay? Saka diskeli. Oh, saka diskeli ekan bu. Bu ham 3 tonnagacha yukoladi. 3 tonna. Ha, olaveradi, ha. Olaveradi. Telefon raqamingizni aytavering. 93-li. 498. 1030. 1030ga telefon qilaverasizlar. Xo'p, akaxon buni yilichi? 2012 oldir so'lli 1 tonna 200 li. 1 tonna 200 yukoladi, ha? Xo'p, motori 133 tali. 133 tali motor. Ha, gaz undan beradi ehtiyoj. Gaz undan beradi. Ha. Pullari qanaqa bu kishini? 11,5 ming. 11,5 ming. Boqo qilishdimi? Meni to'y bu kanister, aerobak. Hammasi, ha? Motorlarni bir ko'raylik-chi buni? Motorlari. Motorlari. Mana motorlarni ko'rib turasiz, jilt, ha, gaz o'rnatilmagan, ha, benzin. Yo'q, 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 salarka, salarka. Salarkada? Dizelni. Aha, dizelni salarkada yuradi. Kraskalari toza. Kraskasi etibetda bor. Etibetda kraskasi bormi? Ha, toza deding. Yo'q, realimizni gapirish kerak, aka. Rama pomada kesilmagan aytib qo'ying. Kesilmagan. Bolonlari yangi ekan. Ramalari bitdimi? Kraskasi bor. Xo'p, lelonimdan qilib qo'yilgan, tashlab qo'yilgan. To'rtta bo'lini yangi. Xo'p, yurgani qanaqa buni aka? 323 ming. 323 ming. Kanisni hammasi bor. Kariski probek. Kariski probek, qaytarilmagan. Yo'q, yo'q, toza. Telefon qilaverasizlar. Bo'ldi. Navbatdagi bongoyimiz ko'rib tursa 2014 aka? 2014-yil. Xo'p, narxini qancha aytasiz buni? 11 ming. Kraskalari qanaqa? Kraskasi yo'q. Toza. Bo'ladigani. 11 ming ya bo'ladigani narsa. Salondan ani? Salon navorot. Pol navorot qilingan. Ha. Hop, mana o'nak ko'tarishlarimiz elektroniki. Xo'p, sidinalarni ham ko'rasizlarmi? Sotkalardan qo'yilgan, lelonlarni qilib qo'yilgan. Yurgani qanaqa aka buni? Konditsioner, magnitofonlar hammasi o'ziniki. 416561 km yurgan. Ko'rib turibsizlar? Bunday ham. Xo'p. Ha, sarkar. Bu butun, hamma yog'i butun. Dizel motor. Dizel motor. Telefon raqamingizni aytavering, aka. 94.
94 li. 603. 603. 5002. 5002 ga telefon qilaverasizlar.